2019-yilda ishlab chiqarilgan Sparkni bahosi 61 million so'm. Hurmatli obunachilarimiz, avtokredit oldindan pulsiz beramiz. Hamma расход lar shuning ichida bo'ladi. Oylik to'lovlaringiz 3 million 600 ming so'mdan 3 yilga chiqadi. Mashina zo'r состояние da. Spark 41 ga kelarsa bu videoni berib qo'yinglar. Tanglar, 4 yumshoq balon paket qo'yilgan, metan gazlari bor, тонировка lar urilgan, nikkellatilgan. Salon qismi, ABS, konditsioner, hamma narsasi ishlab turibdi. Hurmatli obunachilarimiz, bemalol ustalar bilan kelib tekshirib ko'rib olaverasizlar. Deflektorlar, demak, salon qismi toza, аккуратный, metan gazlari bor, чехол poli ketilgan. Qo'shko'pir Avtoshop nomidan bir чехол, xudo xohlasa, sizlarga подарка, hurmatli obunachilarimiz. Demak, orqa tarafdan ko'rinishlari tayyor 2019, 250 ming kilometr yurgan, motor, ходовой коробка lari zo'r, mashina топ deyin, o'zim haydab ko'rdim. Bemalol ustalarga kelib hamma joyini tekshirtirib ko'rib olaverasizlar. Bahosi 61 million so'm. Foydalanuvchi olib sotar og'alarimiz ham to'g'ri keladi. Mashinamiz Qo'shko'pir Avtoshopda sotuvda turadi. Manzilimiz Elektrosetni kunbotar tarafi. Telegram ham bu videoni tashlab berdik. Hurmatli obunachilarimiz, xohlasangiz ana история larda ссылка qo'yib qo'yaman. Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Birinchilardan bo'lib videolarni ko'rishingiz mumkin. Hammaga rahmat, kelaverasizlar, xizmatdamiz.